Hammalar bo'lasan bo'lishim. Bugun finalning ikkinchi qismi. Hammasi boshladik. Mana. Ava birinchi qismida biz oluvdik to'g'rirog'i. Anu kichkina sumka bor edi, shu endi kattalashdi. Endi buni albatta bizni qutqarish. Nima qilamiz endi buni? Yuramiz bu. Bog'lardan tosh terib, gullar terib ketdik. Unda. Xullas, voy. Itarib ekan. Itarib ekan, bilmayman. Nima qilish kerak endi bularni? Ha, meni sursa bo'lar ekan. Aylanayapti bu. Ha, qayoqqa borish kerak? Topdim. Yaxshi, o'ldiraman. Saklasa bo'lmaydimi? Saklamayapti. O'ldirdik buni ham. Hal qildik. Men 3 ta jon bor ekan. Jonni avvali, brat. Qanday qilib yo'q qilar ekanmiz? Qo'shmani. Qayerga borishimiz kerak? Qayerga borishimiz kerak? Biz buzib yuboramiz. Yaxshi. Qayerga ketamiz? Voy, tushib ketdi. Zo'ra chiqqandi. Boshdan. Qayerga keldik? Qani, o'shagancha, ha, mana xuna. Endi qanab chiqamiz bu yerga? Ha, voy. Uchta jonimiz bo'lar ekan. Voy, tushib ketdi. Biz qani ushadigan joy? Qani, ana. Yaxshi. Biz o'yinni tugatishimizga juda ham ozgina qoldi bolalar. Olg'a ko'rsatash. Mana ana shu boss. Qalaysan kallapocha? Bu yoqqa kel. Mana shu yerdan turib seni o'ldiraman. Va. Bo'ldi. Chekpointda oldi, yana tirilamiz. Hozir yutishga harakat qilamiz, chunki bu oxirgi qism. Yo'q. Yuta olishimning oxirgi qismi emas. Nima qilamiz endi bu yerda? Bu yoqqa kelsin. Yomonsan sen, seni yomon ko'raman, bilasanmi? Yo'qol, yo'qol. Hopa, tegma. Bu yoqqa kelsin. Bu o'ziga o'tsa bo'lar ekan. O'zini qurolini o'zi ishlatsa bo'ladi. Itarib yuboramiz. Mana chuqurga itarib yuboramiz. Kela, mana chuqurga itarib yuboramiz, itarib yuboramiz. Sen, ris, qoch, qoch, qoch. Qoch, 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 qoch. Jon. Mana itaramiz hozir. Voy. Ozgina qoluvdi bola. Boshladik qani. Olg'a. Seni yo'q qilaman nima bo'lsa-da. Seni ishlaringga chek qo'yaman. Mana sindiramiz hammasini. Agar hozir sindirmaganimda, agar hozir anu ozgina joylar qoluvdi, ashidan oz sindirganimda yutardim ekan. To'shmakka. Qo'rqoq. Tushmakka sen. Qo'rqoqsan sen. Qo'rqoq deb o'ynayapsan xuddi. Nima mana shu devorda turib o'ynayapsan sen? Nima qilib surilsa bo'ladi? Endi zarbasini qaytarsa bo'lar ekan. Mana. Yaxshi. Ke. Endi duxi yetdimi? Bo'ldi. Voy, voy. Engini yutdingmikin deb o'ylabman. Hoppa. Hoppa. Voy. Ozgina qoluvdi bola. Bo'ldi. Yutaman men buni. Hammasini sindiraylik. Muhimi o'zimiz tushib ketmaslik. Bunda hammasi sindi. Hoppa. Oldingda sindiraman. Gel. Voy, tegib ketdi. Jonimiz to'ldi. Hoppa, battar bo'ldi. Nima tushdingmi? Endi duxu yetadi, seni urishga loy. Hop, hop. Hop, ozgina qo'y, ozgina qo'y. Ozgina qo'y. Makka buramiz, makka buramiz. Makdan turib o'ldiramiz. Makka itar, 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 itar. Itar. Jon foyda bo'lsin, jon ozgina qoldi. O'ldir, o'ldir. Shug'ullantirganman men bu narsani. Hozircha hammasi yaxshi, yutqizmasak bo'ldi-da. 3 ta jon qoldi. Biz voleybol o'ynaymiz un bilan. Seni ishlaringga nuqta qo'yaman. Bo'ldi. Tamomsan. Hozircha ya, nuqta yetadimi? Tushmaqqa. Voy. Juda ham ko'p marta bo'lyapti bu ish, negadir. Olg'a, boshidan. Xo'sh, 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 xo'sh. Voy. O'zim tushib ketdim bu yerga. Jonlar. Hozircha hammasi yaxshi. Yutishimizga. Opa. Jon tegdi. Tush. Itarib kerak buni maytga. Ha, endi itarib. Hozircha hammasi yaxshi. Xo'sh, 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 xo'sh. Yo'l yiqildi. Da, nokaut. Endi arlanadi. Voy. Voy. Nima uchun bunaqa bo'ldi? Negadir yutqizyapman. Bo'pti, bu 3-qismi olamiz, oxirgi qismini. Hozir yangi video chiqardim, ko'rishni tavsiya qilaman. 19 obunachiman, iltimos, juda ham ko'p prosmotrlarim bor, faqat shu obunachilarim juda ham kam, shuning uchun iltimos obuna bo'lib qo'ying. Ko'rishguncha, sizlar bilan Ikrom Kirab bo'ldi. Ko'rishguncha xayr.